Bundan buyog' to'y marosim qurbonlik mana yaqin xudo xohlasa mabodo niyat qilib qo'y boqaman degan insonlarga aynan qurbonlik yoki to'y emas, boshqa niyatda mana pulimni ko'paytiraman deganlarga bo'lsa mana shunaqangi qo'ylarni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Assalomu alaykum Sardor Uskan hurmatli tomoshabinlari. Biz bugun Namangan viloyati Tergachi, Kosonsoy tumani Tergachiga yetib keldik. Va bu yerda qo'y bozor narxlarini tanishtirib o'tamiz. Bugungi sana 17-may va hammalaringa juma ayyomi muborak bo'lsin. Demak, optim qo'chqorlarda barchasini hozir sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Sizlar videoni ko'rishdan avval shuni pastga tushib turib, shuni likeni qarsillatib bosib turib, xudo xolasa, yog'ini ko'proq bo'ladi videoyimiz, bemalol ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Hozir ona bolalarga o'tamiz. Qo'ylar, katta qo'chqorlar, boqma qo'zilar hammasini ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Biz bilan bo'ling, oxirigacha ko'ring. Nech pul bo'ldi? Sotilmadi. Sotilmadi dedilar. Shunaqa. Ana shunaqangi qiziqarli chatki videolarni qilib boshda davom etamiz. Hormang, charchamayapsizmi? Nechta va nech puldan? Aka, 36 dan beraman. Magazin bahomi? Ha? Magazin bahomi? Yo, 36 dan deyapman. Ha, 36 dan deyapsiz. Beramiz aka. 3 million 600 dan deyishyapti. Trigves qanaqa? Trigves qandaycha o'rtacha? Qaydi qo'ylari? Qaydi qo'ylari? Bishkek qo'ylari. Hozir rang ro'yidan bilsa bo'ladi. Bishkek qo'ylaridan qiziqqanlarga mana akalar, tish qanaqa? 4 tish, 2 tish. Qo'zi aka, qo'zi. Hali qo'zi. Ha. Yo, haqiqatdan. Zilay bo'lyaptimi, qaranglar. Chimta? Qo'zi aka. Qo'zi ekan, qo'zi ekan. Men kameraga ko'rsatib qo'yaman degan edim. Qo'zi ekan hali. Manular ham qo'zimi? Ha. Barchasi qo'zi. 3600 deyapsiz. Bozor qanchadan savdo qilyapti? 33, 34, 35. Nech puldan berasiz bizga obunachilarga? Buni aka 3.5 dan beramiz. 3.5 dan tanlab olish bo'ladimi? Yoqqanini, xohlaganlarini. Ha, uy qayda sizniki? Olmazorda. Olmazor, Kosonsoyda. Qo'chqorlar mana. Tikka-tikka dumbalardan mabodo xohlasangiz tanlab olsangiz bo'ladi. 3.5 dan bemalol tanlab olish imkoniyati bormi? Bor, bor aka. Bor, ha? Xudo xohlasa, mana shu yerda nechta aka hozir? 17 ta. 17 ta. Bag'i 10 ta. Bu yog'i 10 ta, bu yog'ida 7 ta. Xo'p, bu yoqda yana bormi hozir? Onolar ham sizdami? Siznikimi? Sizniki emas. Mana qo'ylarni hozir nomerlarini qo'yib o'tib ketaman. Telefon nomerini shuni aytib yuboring. 212. Nechilik? 94lik. 94lik. 212. 212. 0505. 0505. Ana shu nomerga telefon qiladigan bo'lsalaring, mana qo'ylarni tanlash imkoniyatlaring bor. Qo'y haqiqatdan zo'r. Bu yoqda esa aka, nech pullar bu qo'ylarimiz? Optimi 3 milliondan berib olamiz. Assalomu alaykum. Charchamas. Optimiga 3 milliondan. Tish qanaqa? 2 tish. Tishni buzgan. Tishni buzgan 2 tish. Qayda qo'ylari? Qirg'iziston qo'ylaridan. Mana ular ham shundanmi? Ketaveradimi? Optim ichida. O'zi yakka bo'lsa 4 milliondan. Aha. Qayda aka, 20 ta. 20 ta. Qiziqqanlarga optimiga bo'lsa 20 tani 3 milliondan beraman deyaptilar. Mana bu kattayu, mana shu kichkina, qo'yug'i, suyug'i barchasi ketadi. Trigves o'rtacha nechi kilodan to'g'ri keladi trigiga? Taxminingiz? 60 kilodan aylansa kerak. 60 kilodan aylansa kerak. Balandroq ham bor, 75 kilolik ham bor, endi 55 kilolik ham bor. Ha. Nomerni aytaverasizmi? 88. 88lik. 573. 573. 400. 400 bo'ldi. Rahmat, charchamang. Xo'p, bu yoqda yana undan kichikroqlari pulini yengil qilib beraman deyaptilar. Qalays, charchamayapsizmi? Mazangiz yaxshimi? Qiziqqanlarga akalar, mana juni olingan, juni olinmagan. Qayda qo'ylari? Bu aka talasni qo'ylari. Talasni qo'ylari. Xo'p, talasni qo'ylaridan nech bosh? Dedi aka 20 bosh. 20 bosh. Tishni yorgan, yormagan. Tishni yorgani ham bor, yorilmagani ham bor. Demak, yorgan, yormagan. Optimiga nech pul tanlab olishga nech puldan? Optimiga aka 28 dan beramiz. 2 million 800 dan. Tanlab olish 3 milliondan, kelib qolinglar, olib qolinglar mana. 2 million 800 dan optimiga deyishyapti. Buni ichida mana qo'yug'i, suyug'i, kattasi yo, kichigi hammasi ketadi. Mabodo qiziqqanlarga bo'lsa, undan o'tib ham berasizmi? O'zimiz o'timan beramiz aka. Dastavkasichi. Dastavkasi aka o'zimizda. Qaygacha? Vodiygacha hamma tomon o'zimizda. Vodiy bo'yicha.
O'zbekistonga ham. Ha, u yoqlarga kelishilgan holatdami? Ha, kelishilgan. Nomerda aytib oling, ichki kodi bilan. 99 lik. 165. 77. 00. Ana shu nomerga telefon qilsalaring bo'ladi. Xo'p, bu yoqda mana uni egalari kim aka? Sizmi? Oldingizmi, sotyapsizmi? Oldingizmi? Assalomu alaykum. Maylimi videoga olib qo'ysam, qiziqqanlarga. Jonivorlar, turchi. Tur. Mana shu 3 ta qo'chqor nech pulga oldingiz aka? Buni 4 million 300 ga. Buni 4 million 300 ga. 4 million 300 ga, nariga ikkovi 8 million 300 ga. 8 million? Ha. 300. Mana ikkita vaqti zo'r yoqdi menga bor-ku. Buni zotga menda aka? Zotga. Xudo xolasi. Bormi yana sizda? Bor. Nechta bor o'zi? Uyda ham bor, 10tacha bor. 10tacha bor. Faqat mashina qo'ya olamiz. Faqat mashina qo'ydi boqasiz, ertaga ishqoziga sotasiz. Zotga sotamiz. Buni kattalarini zotga olaman deganligi nomeringizni qo'yib ketsam bo'ladimi? Bo'laradi aka. Bundan zo'rlari ham bor. Bundan zo'ri ham. Bundan zo'rlari ham bor. Mabodo qiziqsangiz, uy qayda? Tepaqo'rg'on. Tepaqo'rg'onda. Nomeringizni aytingchi. 93lik. 435. 56 76. Ana shu nomerga telefon qilsalaring, mabodo qiziqqanlar bo'lsa, bular tish qanaqa ekan aka? Tish ikki tishdan. Ikki tishdan. X-ga o'tganda endi o't. Mana qaranglar. Har doim mana shunaqangi qo'ya olaman deyaptilar. Mabodo mana shunaqa qo'ylar kerak. Zotga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Endi zotniki arzon bo'lmaydi. Bunisini ham biroz aytib o'tib ketay. Bu yog'ini endi kelishasizlar. Qanaqa bo'ladi endi? Bilmayman. Bu yoqdami? Ye, qalas, charchamaysizmi? Qanaqa? Qancha bo'ldi? Qo'ylami? Ha. Qo'yla bolasi bor, 3 tasini. Aha. 3 tasini bolasi, 2 tasi qisir. 2 tasi qisir. 12 24 20 dan bo'ldi. 24 20. Ha, toza hisor qo'ylar. 2 million 420 mi o'shanda? 2 million 420 mingdan. Aha, qisirlarchi. Ha, quyug'i suyuq. Ha, quyug'i suyuq optimiga. Ha, semiz banana bilan. Zo'r, zo'r, zo'r. Gap so'z yo'q. Nima deb yo'lsa chiqadi? Sardor uz desangiz chiqadi, xudo xolasa. Bollari nima, qo'chqorchami? Siz sotib oldingizmi hozir? Sotaman bular, sotolmadim. Ha, sota olmadingizmi? Hozir kirgan bahosini aytdingizmi, nimasini aytdingiz? Ayting nomeringizni, xo'p, mayli, sazangiz bo'lmasin. 93 lik. 511. 11. 91. 511, 11, 91. Gap yo'q. Qo'chqor ish qilyapsizlar. Akalarimiz mana sizlar uchun maxsus tonadan bilsa bo'ladi. Bishkek, Qirg'iziston. Bishkekniki. Talas, Bishkekniki mana. Gap yo'q. Pichmasi yo'q, ha? Yo'q, qo'chqor. Qo'chqora bor, ha? Bu yashil qo'chqorlar. Aha. Tish buzgani bormi? Yo'q, endi tish buzadi aka. Endi buzadi, ha? Ha. Zirak turyapti. 70-80 kilo o'rtasida. Gap so'z yo'q. Narxlarini nechta? Bunda 20 ta bor, obshe 50 ta. Obshe 50 ta. Mabodo qiziqqanlarga nech puldan qilib beramiz aka bularni? Bular 3 million 200 mingdan beramiz aka. Junini olib jo'natishingiz mumkinmi? Junini olib ham jo'natamiz aka. Junini olib tayyor qilib berishadi mabodo qiziqqanlarga. Mana bu ko'rgan holatingizdan o'zgarishi mumkin. Inobatga olib qo'yasizlar. Xo'p, 3 million 200 dan deyapsiz. Ha, 3 million. Tanlab olishganmi? Nimaga u 3 million? Tanlab olishgan beraveramiz. Optimiga qancha? Optimiga 3 million 100 mingdan. 3 million 100 mingdan. Tush berasizmi sen? Yo'q. Dastavkasi qilib beramiz. Qaygacha? O'zbekiston ichida. O'zbekiston bo'yicha qaygacha dastavka? 3 million 100 dan optimiga dastavka ham qilib berasiz. Ha, tanlab olishga kelishilinadi. 100 ming, 200 ming yo'q, bu yoqda bo'ladimi? Shunaqami? Bishkek. Talas Bishkekniki ekan. Xo'p, nomerni ayting. 33 kod bilan? 33 lik bilan. 355. 355. 7700. 7700. Ana shu nomerga telefon qilsalaring, mabodo mana ko'rib, mana shunaqa qo'ylarni olish imkoniyatlariga ega bo'lasizlar. Xudo xolasi narxlar cho'tga tushdi. Bu yog'ida endi sekin yuraveramiz. Bundan kattalari ham bor ekan. Mana shunaqangi variantlar. Mabodo qiziqsalaring. O, nida yana o, zo'rlari bor ekan. A shunga bitta o'tib qo'yaylikmi? Aynan qo'y so'raganlarga. Egasi kim aka? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Qayerda qo'ylari? Bishkek. Bishkekniki. Ha, ko'zdan shaka o'tar o'tmaydi deb turibdi. Ha. Bitta ektasi o'tgan. To'xli. Ha, qolgani bir. Hali bitish buzgani yo'q. 10 ta qo'chqor bo'lsa, nomeringizni beraysiz. Ikkitasi shaka qolgani qo'zi. Qolgani qo'zi.
Hop, bularda mana yana bormi bunda? Ha, sotdik de, uyda bu qanaqa keladi. Gap yo. Nech pulni aytyapsiz bularda? Bo'lishaki, men tanlab olishman. Yo'q, qarang, optimiga ayting 10 tani. Tanlab olishga ayting. Optimiga 4 dan. 4 dan kami bor? Ha, yo'q, bo'lishi. 4 milliondan bo'lishi deyaptilar. Xo'p, 200 mingdan qo'ysalar, bitta olsalar ham beraveradi. 4 million 200 dan bo'lsa, xohlaganlarni tanlab olasizlar. Qo'zilar hozirgi holatida mana ko'radigan bo'lsangiz 90 yo charchog'i bor. Vest potere bo'lgan. Xonni och. Narxni jicha baland aytyapsiz. To'g'ri, sifatli qo'yingiz. Endi uyog'ini o'zlang. Optim bo'lsan aka 100 mingdan tushib beraman. Yana tushib berasiz. Sizlarda jon magazin baho, nimaga? Shunaqa. Buni qilib baraka qilish kerak-ku axir. Mayli, uyog'ini endi telefonda qo'yib beramiz. O'zlari telefonda gaplashib olishadi. Nomeringizni ayting. 94lik. 813 813 1334. 1334. Gap, ismingiz? Ne'matjon Kosonsoydan. Kim? Ne'matjon. Ne'matjon Kosonsoydan. Kosonsoydan. Zo'r. Boladan ajragan, ertaga qo'y qo'yib olaman deganlarga hali qo'zi ekan, bor-ku mana. Mana bu ham qo'zi. Bu ham qo'zi ekan. İki tish. Mana ham 4 ishdan o'tgan, 6 ta. 6-chiga yuryapti. Bolasi olaveradi. Boladan chiqib, mana shu holatda hozirgi mana olaman, boqaman, ertaga chiroyli qo'y qo'yib olaman, qo'chqorni boyaga ko'rsatganlarimizni zo'ridan qo'shib olaman deganlarga. Xo'p, aka, nech pulni aytyapsiz bularda? 26 da o'tman. Ha? 2 millionga berib olaveraman. Mana ularchi. Hammasini. Hammasini. 2 milliondan berib olaveraman deyaptilar. Zot tayin, mana ko'rishingiz mumkin, qo'ylar juda ham chiroyli. Xo'p, to'n. Endi bular hozir bolaga bor mehrni berib, ozib ketib, endi o'ziga kela turgan paytda. Endi balki sizga kuni ko'rinib turgandir, lekin ertaga junlari o'sib, qochib qolgandan keyin xudo xolasa cho'tki bo'ladi. Xo'p, telefon nomerlarini qo'yib o'tib ketamiz. O'zi bozor qancha turadi? Bozor 23 24 dan qilyapti. 24 dan qilyapti. 1 milliondan bo'lsa sotamı? Gap yo'q. Telefon nomerini aytib oling. 94 lik. 021 8621. 8621. Bularda undan tashqari juda ham ko'p qo'ylar bo'ladi, ayniqsa ona bolalar, boshqalar. Bemalol murojaat qilsalaring bo'laveradi. Bular nima bo'ldi? Sotildimi? Yo chiqityaptimi? Chiqyapmiz. Qayerga chiqityapsiz? Uyga chiqityapsizmi? Ona bolalarmi bular nima yakkami? O'o. Qo'chqor. Manolachi. Bayagadan. Yakka. Nech pullan bular? Ha, bo'ldi. Sizlarga tugadimi? Qo'chqor nech pul, shogird? Qo'chqorni oldik biz ham. Qanchaga? Yo'g'ay o'zlanga. Qanchaga oldilaring? 4 million 500 mingga oldik. 4 million 500 mingga. 4,5 millionga. Zo'r. Ahmad akamning o'g'illari, mana bilsalaring bu yoqda endi ha albatta jununi chatga qo'yib qo'ygan shunaqa chiroyli qo'y bo'lib qoladi zo'r yo'q mol bozorda ham olib chiqdik-da biz mol bozorda ham olib chiqdik shuni hisobiga o'sha yerdagini ham olib qo'yaylik endi nechi pulda aka bular ona bo'lami bular hammasi ha olmaylikmi? Olmaylikmi? Shuna tushuntirib yuboring. Narxini bilmaysiz. Bo'ldi. Egalari chiqib ketibdilar. Prosta vaqtinchalik shoh vazifani bajaryapmiz-da. Aka ko'ringlar. Valla. Kelinglar bu yoqda endi optim-optim qo'ylarni ko'rsataylik sizlarga bo'lmasa. Qalis, charchamayapsizmi? Mazangiz yaxshi? Qalis, maza yaxshi? Aka, yaxshimisiz? Hormanglar. Nech pullan qo'ylar? Xo'p, ayda 5 ta qoldi, bolada anchilaganlar. Xo'p. Xo'p, ayda 5 ta ona bolasidan bor. 5 ta ona bola bor. Bolada anchilaganlar nech pullar? Bularni bir joyga olamizdan bo'lsa, 5 tasini xo'p, 2 million 2 million 500 mingdan dastavka qilib beriladi. Xo'p, 4 tish, 6 tish, 2 tishi ham chiqib qoladi. Husn akamizning qo'ylari, ana Qashqadaryo chiroqchi kitob. Shunaqami? Shunaqa. Shunaqa. Ona bolalar, mana ko'radigan bo'lsalaring, o'zi bolalari katta bo'lgani ham bor. Bir dona bo'g'ozi ham bor. Bir dona bo'g'ozi ham bor.
Ana şu an onu semizgine bop durgana. Semizgine bop durgana. Ha boğaz eken. Demek onu bolası uzun yetu yaptı. Zor. Neç pülün ayet yapsınlar bunu? Koyuğu, suyuğu neç pülü? Adilin adilin neç pülün ha? Bunlar da 5 tane var. Bireceği alışı da var. Hop. Hop. Kuruyarım bilin de yapız. Ağzını ötü veremez. Ötü ben veremez. Neç tas kuçkar bollarına? Tut tasın kuçkar. Tut tasın. Tut tasın. O, küçükine soğuluk. Ha? O, kettiler. Hem az kuçkar. Hem az kuçkar eken bana. Onları koçkar, özgü yetu agen, doğalasıp da zor koçkarını koçup koysanız, bana kaçıbam uyağı gene devam etişi uğradı. Törtüş, altıtış, aşına kanka atraftaki iki kişiler hem çıkadı. Daima buladı. Telefon kılıçı uğradı, geliştirip beradı. Doğalası dastafkaları bu var. Telefon numar? Navoyu geçti dastafkası. Navoyu geçti dastafkası. Telefon numar? 99'lik. 90'lik. Özünlükini koyup getirdiniz mi? Hop, 90'lik. 692. 692. 07. 07. 08. 08. Şimdi numara telefon kısalarınız mı? Bu da sürekimiz oğulları bu. Allah'a geçik orası da. Ahmet Canak'a tüzüğümüz. Çerçeve yazsın mı? Soto var su koylardı. Keç kopmam mı? Gap ya kanka. Video promoket yaptı şunun için. Olan polvon aka, yaxshimisiz? Charchama yasiz? Ha, yuribmiz. Popda ko'rdingiz? Yo'q-a? Bozordami? Ha, seshanbida ko'rishgan bo'lsa kerak. Nech pullar? Bular 2 milliondan kam. Qayda qo'ylari? Surxondaryoniki. Surxondaryoniki? Bitta sog'lig'i bor. Bitta sog'lig'i bor. Necha oylik bular? Bular 4 oylik. 4 oylik. Nech pullanding? 2 million so'm. 2 million so'mdan aytilyapti. Kami bor. Dastavkasi bor. Qaygacha dastavka? Dastavka emas, Samarqandgacha. Samarqandgacha. Aynan shularda nech pullar, nechta bilding? 12 ta. 12 dona, bir dona so'q, 11 ta qo'chqor. Qo'chqorni o'zini nech pullar qilib berasan? Qo'chqornimi? Ha. 18 dan hammasini beraman. Bo'ylari 60 plus. 18 dan qilib beraman deyapti. Ha, nomeringni aytvorchi. 94'lik. 034. 061. 61. Aşı numarayı telefon kısılayın mı? Bu oda kızı kısılayın mı? Bana oluşlarım mümkün. Kolbanı yaşlı mısınız? Görüşeceğimiz. Ha. Ha. Bir oda yani kursat tutadık hem bursak. İlk eski miyken bunlardı? Çerçeve yaşlı. Turgüzün içi var koyulardı. Ana canavarlar, kaştançalar. Mana endi bularda hozirgiga o'xshab, misol uchun shoqi yo'q variantida. Nechta bor aka? Cheklanmagan, soni sera. 1-2 ta oshiq bor. 2 ta oshiq bor. Gap yo. Bular nech pullar? Nechta bular? Bu yerda 20 ta bor. 20 ta bor. Qo'y ko'p bo'lsa ham shunaqa ekan-da. Nech pullar aytyapsiz aka? 2 milliondan? 2 milliondan qilib beraman deyaptilar. Qo'ylarni mana ko'rishingiz mumkin. Tikka-tikka dumba, kashtan, haqiqiy hisor zotlaridan. Ha, qiziqqanlarga dastavkasi qaygacha aka? O'zbekiston bo'ylab beramiz. O'zbekiston bo'ylab beramiz. Gap so'z yo'q. Nechta bo'lish kerak eng kamida? Eng kam 5 ta deysiz ham qo'yaveraman. Gap yo'q. Saroydami? Ha, saroyda. Saroyda. Saroylik akalarimiz qo'y bo'yicha chempion bo'lib ketishdi bor-ku. Qiziqqanlarga 280 ta. Son. 280 ta. Bor. Demak, telefon qilsalaring bo'ladi. Mana bemalol. Hop. Nech pul qilib beramiz optimiga aka? Optimiga mana shuni 19 dan qilib beramiz. 19 dan qilib beramiz. Tanlab olishga bo'lsa-chi, 2 danmi? Uyda kattalari ham bor-da, endi u 23 liklari bor, 22 ligi bor. Uydagilarda kelishamiz. Plus minus kelishiladi. 2 millionda har xil odam bor. Gap so'z yo'q. Telefon nomerini aytvoring kodi bilan. 98lik. 98lik. 254. 254. 37 37. 37 37. Perfektum. Yo'q, 88lik. 98lik dedingiz. 88lik deb. 88lik ekan, akalar. U yog'ini mana endi telefon qila olasizlar. Adashmang-da. O'z yaxshimisiz, Sahir? Gap yo'q. So'rashamiz, so'rashamiz, aka. Salom alik turinglar. Kekin eding? Xonadonlar. Yaxshimisiz? O'layapti. Chachamas. Bu so'rashib qo'yish tekin bo'lmabdi. Meni napravlenamni o'zgartirib, bu yoqqa qarab olib ketyapsiz-a?
Ana aytadi, mazgi dedi. Mana biroz bo'ldi, mana bundan tushadi-ku. Ha, mana shundan tushadi. Mana shundan tushadi. Arzon qilib bersangiz tushadi. Obunachilarimiz bittadan like bosishadi. 3 milliondan o'tib beraman. 3 milliondan o'tib berasiz. Qayda qo'ylari bular? Bishkek, Qirg'iziston. Bishkek, Qirg'izistonning qo'ylari. Ularni yeryapti-ku. Mana. Mana ikkitasi sotildi. Bular sotildi. Mana shuni 2 million 800 mingdan bo'ldi. 2 million 800 dan. Qolganlarni nech pullardan beraverasiz endi? Mashinalar darhol beraveraman bularni. 2 million 800 dan beraverasizmi? Endi berasiz, kamiti. Kamiti ben beraman. Bir joyga bo'lsa, hoji keldi, kamiti. Gap yo'q. Hojini hurmatda o'tib beraman. Bormi yana bundan? Bor. Nechta bor? Tag yo'lni serob. Serob. Telefon nomeringizni aytingchi. O'zingiz nech berayapsiz bozorga? 3 million deyapsiz. 3 milliondan o'tib beryapman. O'tib beryapsiz. Mana 28 da, 2800 dan sotdilar. Qirg'iziston baldoqlari bilan mana. Baldoqlari ham tayin. Bu yigitlar bo'lsa Qirg'izdan. Yo'q. Qirg'izman. Ko'chib kelib shu Bishkekda xotin olib shu yerda qolib ketganman. Gap yo'q, gap yo'q. Nomerni aytingchi qani? 97lik. 97lik. 592. 592. 8200. 8200. Ana shu nomerga telefon qilsalaring, mabodo mana shunaqangi qo'ylardan tanlab, ko'rib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Ko'rsataman bir bularni. Ko'rsating, ko'rsating. Bular necha oylik o'shanda? 7-8 oylik bular. 7-8 oylik atrofidagi. Vo, ana o'tib ham ketdi. Bular ham sherigimi? Ha, bular ham sherigi. Sherigi bular. Arzonroq. Arzonroqlari bular. Nech pulliklari? 2700 dan kam bor. 2700 dan kam bor. Mana xuddi o'sha suyak, lekin et sal pastroqligi uchun mana shunaqangi variantlar, mana 2700 dan kam bor deyaptilar. Buni ham o'tib beradilar. 2 yarimdan pastga gaplashaveramiz-a bemalollar. Ko'proq olganga o'tib beradi. Ha, ko'proq olganga. Gap yo'q. Xo'p, nomerni aytdik-a. Ana shu nomerga telefon qilishaveradi, xudo xolasa qo'ymoqchi bo'lganlarga yana takliflarimiz. Qalays, charchamasin, va alaykum assalom. Shakka o'tgani bitta ikkitasi ekan, 2 yil o'zlar. Oldi shak turdi. Oldi shak turdi ekan. Gap yo'q, to'g'li qo'ylar mana. To'g'li qo'ylar. Sirozi olasizu boqasiz. Olasizu boqasiz, ataladan boshlashaveradi yemlagan. Gap yo'q, zo'r. Xo'p, bo'ylari zo'r ekan, 75, 80 ham bor ekan. Eng kichkinasi 75 ekan, mana ular atrofida. 75 plus. 70 75 plus da. Ammo bular esa hozir bo'yga cho'zilib, haligi dinozavrga o'xshab xunuk bo'lgan paytda ko'pchilikka xunuk ko'rinishi mumkin. Ertaga et olgandan keyin shunaqangi chiroyli bo'lib ketadi. Yo'q, yeb ichib. Nech pulni aytyapsiz? 2 million 300 mingdan. 2 million 300 mingdan. Qayda qo'ylari? Qashqadaryoniki. Qashqadaryoniki. Xo'p, demak 2 million 300 dan kamitib berasiz. Kamitib beraman. Dastavkasini qaygacha qilib beramiz? Samarqand patrigacha aka. Hammasini og'inga kamitib beramiz, lekin ichidan mana qo'yimda olaman. Issa unda dastavka qilib bersangiz to'g'ri kelmay qoladi. Eng kami nechta bo'lish kerak dastavka bo'lish uchun? Dastavka bittaga ham qilib beraveramiz. Bittaga dastavka pulini berishadi. Ha. Dastavka pulini kelishamiz, bitta olsa. A, narxi necha? Donaga necha pul optimga necha pul? Aka, 23 dan. Donaga ham, optimga ham, optimga o'tib beraman. Optimga o'tib berasiz. Terib olish 23 dan. O'tib beraman, kelishtirib hammasini olaman deganga 25 ta. Bunda qo'zilarimiz ham bor. Qayda? Mana barra qo'zilar. Barra qo'zilar mana. Sariqlar ham bor ekan mana qiziqqanlarga. Barra. Ha, bo'ylari 60 plus ketdi. 65 plus bo'ylari. 65 plus. Endi mana bitta kichkina borligi uchun aytyapman mana 60 da. Kichkinasi ham bor ekan. Shuning uchun, qarang, eng kichkinasini hisobga olib turib aytyapman. Sababi ertagiga ko'rgan tomoshabinga yolg'on gapirish kerak yo'q-da. 60 plus ichida 65 ligi ham bor, 68 ligi ham bor. Bemalol mana ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Nech pullar bular? 1 million 600 ming so'mdan. Bari qo'chqor. Bari qo'chqor ekan. Nechta soni? O'ylaki 70 ham bor ichida. Yo, bor. 60 plus siz aytgandek, borgandan keyin hijolat qilinmaydi. Bir hali kam chiqdi demaydi, balatisdan chiqadi. Albatta, albatta. Ana shuning uchun eng kichkinasidan aytsangiz, ertaga sizni ham misol uchun bir obunachilar tomonidan albatta, albatta. Kamaytirsa 70 qo'ydi, 60 degandan obunachi tomonsiz. Bizni obunachilarimiz mana like'larni bosib, bizni poddesh qilishib, mana biz sizlarga obunachilar like'ni dirsillatib qo'yasiz. Ha. Biz chiqaramiz. Halol pok chiqarsak, ertaga misol uchun mana bizdan olgan insonlar, u bo'lmadi desa, u noto'g'ri bo'ladi. Shuning uchun biz doimo obunachilar taraf bo'lamiz.
Bunu ne için bırakıp veriyorsun sende? Bunu 16'dan bir hemen bittilip, yekkele boğanga 1,600,000 somla. Hemen oğanga gepleşeceğimiz. Yine şu biraz. Numar da etin. Numarla 94'lü. 94. 63, 94, 94. 94, 94. Telefon kulu orası da kutu akıllısı. Ya onun benim ola. Koy sirap, peki taygi sirap. Yapıyor. Üstü var. Bana koyla kaydı ki ki. Kırgızistan'dan. Esselamu aleyküm. Neşte var ya ne ki bundan? Bundan mı? Ha. Bir de 8'de kaldı. Yine 8'de kaldı. Bir de neşte? Ve daha önce 13'de. Maşı böyle deken 13 tane optimiye kaç ettiniz? Donak'a neş bilden ettiniz? Donak'a 3600'den diye. 3600'den diye. Optimiye kaç lira? 32'den. Kaç? 32'den. Şuban biraz mı 32'den? Destap kanka geçecek biraz. Farkı yok. Kelisek oldu. Kelisek oldu. Yukarıda? Şahant'ta. Şahant'ta. Şahantlı erkekler mal bulan şollanışlar, koy bulan şollanışı yaptı mı? Şollanışı yapıyor. Ama boyları, suyak, tonları zor erken bana. Koylar bir de eğlantırı verin erkek. Sen de eğlantırı, kursatı verin iltimas. Abunatçılarımız kurusun mu? Mazakılısın mı? Hakikaten zor erken. Ama onu ulan kararıyla suyak, boy. Koç karmasan koç karmana. Kozu. İşte organ yok değil. Ana. Ana şunlar tala olsam ne iş bilmem biraz. Ana şu onu kırt kırttılar. 32'den sat yapmayın ki 32'den tala olur. Kokulagan 32'den. Azı optum 32 dediniz. Optumda çü veremem. Optumda çü veremem dediniz. Doğru mu? Numar da ettin. 94'lük. 94'lük. 303. 303. 66-91. 66-91. İsminiz? Abdugoppor. Abdugoppor. Bo'ldi aka. Qayerda shahantdi? Sanatoriya taraf qay? Bozor boshi. Sanatoriyaning tepasida. Haliga tekstilni oldidami? Tekstil. Olim akani qo'shmisiz ekansiz-da, bozorchi. Bir duo. Gap yo'q. Salom aytib qo'yasiz ko'rsangiz. Ha, qo'zichoqlardan. Hozir shuni ko'rmoqchi edim. Juni olinmagan qo'zichoq variantlaridan. Akalar, mabodo bularda endi ozgina mehr kerak bo'ladi. Kepak berib boshqa necha kunlik nishonlik? Ular 2.5 3 oylik atadi. 2.5 3 oylik. O'tdi bemalol yedi. Dahshat yedi. Silos bilan kepakni yemaydi. Yo'q. Silosda imkon qadar kamroq bering, chunki silosda suvlik miqdori kuchli, sovuqlik hisoblanadi ozgina. Bundan buyog'iga endi tez aynib qolyapti-da. Shuning uchun bersangiz, senaj bersangiz bo'ladi. Mana bedalar o'rilyapti sekin-sekin, to'g'rimi? Yani ben etiyapman, oletirgen insan gibi hazır barıp durup silis taşıp kepek verip koşmasın da. Biz bir mahal kepek, bir mahal silos, bir mahal bir de veriyoruz da. Ha ha, üçü mahal iyiydi. Sizler gelip tavsiye ettim ama bunlar da gepleri gerekirip öyle sıra silis taşı varışmasın. İmkan olsa, az gene mişi minde minde acıdık olsayım, baksa, bari öz terbiyeyi zor bulalım. Hop. Buna kadardan bu olaydı sizde? Neç bilen eti hepsi bilerdi. Koçkar soğuluk kanakı vızı. Bunlar hemen soğuluk abi. Hemen soğuluk. Koyuk olamam dedi. Var. Bir olamam. Koçkarların neç bilen soğuluklar neç bilen. Hop. Bu soğuluklarla hemen 1.100.000'den bir hemen. 1.100.000'den bir az. Destekersin hem bu. Kay geçe. Samarkan geçe destekler. Buyurun. Samarkan geçe destekler. Hemen sınavın ge. Buhara geçe hem. Buhara geçe hem haberlerdi. Koçkarlar neç bilen eti hemiz? Koçkarların 1.300.000'den. 1.300.000 somdan. Uyukayda sizde? Namangan viloyati Qo'rg'on tumani Saroy qishlog'i. Oo, molodes. Saroylik akalarimizda nomerni aytingchi. 94lik. 94lik. 270. 270. 07. 07. 19. Ismingiz? Qahramon. Qahramon. Zor. Bishkek qo'chqorlarni bitta ko'rsataylik chiqani. Bishkek qo'chqorlar bor ekan mana mana shu yerda, optimi. Ha, optimi. Kelinglar mana optimi shu yerda. Nimaga? Aza yaxshimi? Yor yapsın, buz yapsın mı? Hazır yapsın. İkele parti bitti mi? Yok. Adil adil mi? Satıldı mı? Kaçıdan satıldı? 3'ten 1 milyondan. 3 milyondan tek kez. Toshkent'e gitti. Toshkent'e gitti. 3 milyondan hakele mi ne? Hop, koçkarlar, Bişkek koçkarlar. Bu ne iş bilin? Bu satılar. Ne iş bilin? Bir cöyge. Bir cöyge, iyi donage. 38'den. Maş 2 tane tırlı olsun ki ne iş bu? Maş 2-10'u mu? Ha. Maş 2-10'u. 7 yarım ki taş tepkiyem kıber uğram. Şimdi indi yarışka hareket kıl yaptık ya. Uyum yor yaptı. Kaçadan? 7 yarım ki taş tepkiyem kıberem. 7 yarım ki taş tepkiyem kıberem yaptılar. Monolo 3'ten satılıptı.
Bular nimaga tushib? Qo'ydi. Yo, endi to'g'ri, bularni oldiga nisbatan, bularni tana ham bor, rang ham bor. Oy, o'lmang. O'zingizdan o'zingiz. Ayo, bilib turibman. Sal yo'lida qilib ayting. Haligisi bor, xayri bor. Xayri bormi? Bor. Nech puldan so'rashdi bozor? Xulosa bozor 34 dan. 34 dan so'radi. 10 tasini. 10 tani bir joyga so'rashdi, bermadingiz 34 dan. Zo'r. Sizda yana bormi bundan? Bor. Bundan orzoroqlar ham bormi? Bor. Olaman deganlarga nomerni ayting. 94lik. 94lik. 813. 813. 23 23. 23 23. Bo'ylari necha chiqadi hozir mashinaning? 85 plus. 85 plus ha? 90 ga to'g'ri chiqadi. Badan zo'r, ton zo'r, qo'y zo'r. Yo'g'ini endi maqtash kerak yo'q, to'g'rimi? Jonivor. Zo'r. Qo'zi bu. Ye, hali qo'zi ekan. Haligi kichkina bolalar shokolad ko'p yeb bo'lganda tush to'kiladi-ku. Ashna bo'lib tush to'kilishi kelib qolibdi. Sekin buzib olsa. Yo'g'i 85 kg mashina. Mashinga? Ha. Ko'tarib ko'rin qo'ydi. Yo, ko'tarma, ustimga jaligi bo'ladi. O'z mana edimda badanni ushlaganda bilinadi, bilasizmi? Jonivor. Nomerlarni aytdik, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Qo'ylar haqiqatdan chiroyli ekan. Mana endi bu yog'ini Bishkekda qo'ylaridan. O'zim o'taman. Gap yo'q. Olib kelib ham bera olasiz, ko'proq olaman deganlarga. Mashib bola bo'ladilar, aloqaga chiqib ko'rasiz, bemalol. Qo'ylarni chiroylilaridan olmoqchi bo'lganlarga mana ukamizlar hozir Bishkekmi bular? Bishkek. Bishkek qo'chqorlaridan yana sizlarga ko'rsatib o'taman. Uyda yana 70 ta bor deyapsiz. 70 ta bor deyishyapti. Aloqaga chiqadigan bo'lsangiz bemalol. Bundan zo'rlari ham bormi? Zo'rlari bor. Bundan zo'rlari ham bor. Bularni nech pulga aytyapsiz? Nech bosh hozir? 3 8 ta. 8 ta ekan. Nech pulga aytyapsiz bularni? 3800 dan. 3800 dan deyapsiz. Hozirroqda o't beramiz deb turibmiz. Bozor qancha so'radi? 3.5 dan qilishdi, 4 ta 5 ta olaman. Aha. Tanlab olishga. Uchyarimdan qilishdi. Ikkita uchtasi qoladi debdi. Aha. Beshtasini olaman deyishdi, uchyarimdan qilishdi. Bermadingiz. Bermadim. Optimiga bo'lsa-chi, tanlamasdan shunday olishadigan bo'lsa. Uchyarimdan dastlab beraman. Dastlab qaygacha? Samarqandga. Samarqandgacha dastlabga qilib berishadi. Bishkek qo'ylaridan mana boqaman degan akalarimiz toni zo'r bo'ladi, o'zi zo'r bo'ladi. Bemalol mana ishonchlaringizdan olishingiz mumkin bo'ladi. Badanlari ham zo'r. Nech kilo chiqadi tirgisiga taxminan? 70 plus minus ha? Zo'r. Xo'p, nomerlarni qo'yib o'tib ketamiz. Aloqaga chiqasizlar, bemalol uylardan ham xudo xolasa syomka qilib chiqarishga harakat qilamiz. Yana 70 ta bor deyaptilar. Nomer 90 lik. 695. 695. 57 77. 57 77. Ana shu nomerga telefon qilsalaring bo'ldi akalar. Sog' bo'ling. Gap yo. Xo'p, bu yoqda katta qo'chqorlar so'raganlarga yuringlar bitta katta qo'chqordan ko'rsatib qo'yaylik. Xo'p. Assalomu alaykum. Opa, yaxshimisiz? Nech pulni aytasiz? 5 milliondan deyapman. 5 milliondan deyapsiz. Qalaysiz, Sanjar tuzilmisiz? Sardor. Sardor. Charchamasizmi? Ishlaringiz? Alhamdulillah, ko'rishib turamiz. Tishlari qanaqa? Tishlari 4 tishdan. 4 tishdan. Rasa yemni yeyishgan. Mana. Qurbonlikka ham bo'laveradilar, xudo xolasa. Quloqda aytishgan-ku anunda. Xo'p. 3 dan mana mana shu mana 1 tutam ha? Agar mana shundan mana shu kesilgan bo'lsa ham bo'laveradi mana shu. Bo'laveradi. 1 tutamdan kalta bo'lsa bo'lmaydi, to'g'rimi? 3 dan biri, 3 dan ikkisi bo'lsa bo'ldi. Ikkisi bo'lsa bo'ldi, ha? Shunaqa. 5 milliondan aytyapsiz, savdosi qancha bo'ldi? 4 milliondan so'radi. 4 milliondan. 4 milliondan 12. 4 milliondan. Zo'r. Mana bormi deb turibman. Ha, necha bo'lsa, ha, xudo xolasa. To'y boblarni mana narxlari. Alloh rozi bo'lsin, rahmat. Ha. Bo'ldi, olib qo'yamiz. To'y boblaridan so'raganlar uchun maxsus olib qo'yapmiz. Endi bu menga kichkina deydigan boyakalarimizga, o, mana ularda bor ekan, sheplaridan, yomonlaridan, ulardan ham hozir olishga harakat qilamiz. Nech pul aytyapsiz aka? 4 million. 4 million. Qancha so'rashdi? 34.5 so'rashdi. Qo'chqorcha mana ko'radigan bo'lsangiz, bu o'zimiznikilami? O'zimizni qo'ylardan. Zo'r. Dumbalari ham o'zi ham mana bo'limli, to'lagina ekan, badani ham. Ye, bu yoqda jarayon davom etyapti ekan. Xo'p, katta qo'chqorlardan mana bularni. Qan
Nech puldan qochqonlar? 6 yarim gamlar. Seni hamma tanivardi bor-ku. Ha. Ay, qo'y so'ra joydan da, sotib olasan. Ha, akamdan qitirasiz. Xo'p, uka, mana katta qochqonlardan doim olib chiqyapsiz. Yana nomeringizni qo'yib ketaman. Ha, nech puldan bular mana? Boyakalarimizga. O'zi hammamiz boyimiz, tanajonimiz sog', yettimuchamiz sog', to'g'rimi? Siz ham boysiz. Ko'zimiz ko'rib turibdi, quloqimiz eshitib turibdi. Og'zimizdan gapirib zabon bor, Xudoga shukr, yurib turibmiz. Zotga. Nech puldan qo'chqonlar bayda, uka? Buni 8 million deyapsiz. Xo'p. Buni 7 million deyapsiz. 7 million deyapmiz. Aha. Zotga bular. Zotga, to'yga, zotga. Mana akalar. Nech kilo bo'lsa, tirik bo'lsa? 100 kilo oshiq. 100 kilo oshiq qo'ylar. Qaysi? Katta 120 kilo keldimi? Yo'q. Suyak ham, ha? Shayda o'zida 120 kilo kelibdi akalar. 4-6 ga harakat. Qo'chqor, jonivor, uzunligi ham qaranglar. Bir chiqadi. Bir oshiq, ha? Bo'yi ham bir oshiq. Bo'ylari bir ekan. Xudo xolasa bir. Mana. Maydon hisoblanadimi? Bir. Nech pul qilib berasiz buni? Qancha so'rashdi? 6.5 berishdi. 6.5 berishdi, berma. Kichik qo'shinga beraverasizmi? Ha, qo'shqonga sotib olaverasiz. Nomerni aytingchi qani? 99lar. 002 67888. Ana shu nomerga telefon qilsalaring. Bu akalar qurvonlikka, urug'likka, xo'p, ertagiga, misol uchun to'yga to'shlarini ko'ring kattaligini. Shosh pichoqni urganda ham to'q o'tmaydigan variantdan bo'ladi. Mana bu yerda go'zali bor. Ikkita go'zal hisorisidan bor ekan, mabodo qiziqqanlarga. Boqqani bo'lsa ham, so'ygani bo'lsa ham. Badani zo'r, lekin boqish kerak imkon qadar. To'g'ri oladi. Nech puldan? 4dan kam bor-ku. 4dan kami bor. Bozor qancha so'radi? Bozor 6.5 qo'shdik. 6.5. Bular qo'zalar-a? Ha, endi ishga chiqyapti. Aha. Jupiga 6.5 so'rashdi. Ha, jupiga so'rashdi, 6.5 berilmadi. Mana shunaqa. Akalar, mabodo sizlarga mana qisman nomerlarni qo'yib o'tib ketdik. O'zlaringa yoqqanini, mana yuzlarini ko'rdilaring boshqa. Telefon qilaverasizlar, xudo xolasa. Ha, mana shunaqangi qo'ylar kerak bo'lsa, bunaqangi qo'ylardan, boshqalaridan biz sizlarga tavsiya etamiz. Endi u yog'ini qaror qabul qilish sizlardan. Va shu joygacha ko'rgan bo'lsalang, like bosishdi va kommentariyaga izoh yozishdi bizdan uzoqlashmaslikdi va qanaqangi takliflaring bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Biz albatta inobatga olib qo'yamiz.